assalomu alaykum hammaga onlayn biznes kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan birgalikda bir ajoyib saytimizda pullaimizni chiqarib olishga harakat qilamiz ho'p o'rtoqlar kimda kim kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsa hoziroq obuna bo'lib qo'yii so'rab qolardim obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangizar o'rtoqlar unda biz videyimizni boshladik bugun sizlar bilan mana bu super bord saytida birgalikda pullarimizni chiqarib olishga harakat qilamiz bu saytda pul ishlab borishimizdan oldin saytdan ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi mana bu yerdagi registratsiya tugmasini ustiga bosamiz va mana bu yerdagi to'rtta bo'limni to'ldirib chiqib mana bu yerdagi registratsiya tugmasini bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi agarda kim saytni topa olmasa man sayt silkasini opisaniyad va kommentariyada qoldiraman bemalol o'tib bu saytdan ro'yxatdan o'tib olishi mumkin biz hozir o'zimizni akkauntimizga kirib olamiz akkauntga kirish uchun mana bu yerdagi mana bu yerga email va mana bu yerga parol yozsalaringiz o'zlaringizni akkauntlaringizga kiritadi biz hozir o'zimizni akkauntimizga kirib olamiz biz o'zimizni akkauntimizga kirib oldik kelinglar o'rtoqlar bu saytda qanday qilib pul ishlashni o'rgatishimdan oldin saytdan ozroq pul chiqarib olsak pul chiqarish uchun mana bu yerdagi yashil tugmani ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi ya'ni ya'ni zakazat и platit tugmasini ustiga bosamiz ho'p mana bu birinchi joyiga payer hamyonni id raqamini yozib qoldirish kerak bo'ladi biz hozir mana bu yerdan сорнать qilib mana bu yerga qo'yib yuboramiz bizning hisobimizda o'n bir ming monetamiz bor ekan mana shu pullarni hozir sizlar bilan birgalikda chiqarib olamiz ho'p summani yozib bo'lgandan so'ng mana bu yerdagi viплатить tugmasini ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi ho'p mana bu yerda o'rtoqlar uspeshno demoqda bizni pullarimiz o'rtoqlar saytdan moменталniy bizni hamyonimizga borib tushishi kerak bo'ladi saytni bir marta yangilab yuboramiz hop payrimizga o'tamiz bir marta yangilaymiz ko'rib turganingizdek hozirgina mana payr hamyonimizga bir yuz sakkiz rubl ozroq komissiyasi bilan yetib kelmoqda istoriyaga o'tamiz mana bu birinchisiga kiramiz mana bu yerda o'rtalar qaysi saytdan yetib kelganligi haqida ma'lumot yozib qoldirilmoqda super saytidan hozirgina 108 rubl hisobimizga yetib kelmoqda o'rtalar. sayt 100% pul to'lamoqda o'rtalar. bu saytga o'tib bemalol pul ishlab borishingiz mumkin endi o'rtalar saytda qanday qilib pul ishlab borasiz mana bu yerdagi купить иg ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi bu saytda o'rtalar mana bunday qushlarni sotib olib oddiygina pul ushlab borsanglar bo'ladi hozir bizning qush sotib olish uchun pulimiz yigirma ming monetmiz bor ekan mana shu qushga ho'p mana bu malla qushga pulimiz yetar ekan bir marta купить tugmasi ustiga bosamiz ho'p o'rtalar xuddi mana shu tarzda saytda pul ushlab borishingiz mumkin mana bunday qushlarni sotib olib ho'p bu qushlar ishlagan pullarni mana bu yerdagi склад yasis bo'limiga o'tib yig'ib olishimiz kerak bo'ladi ho'p mana bu yerdagi savratni bosamiz ho'p o'rtoqlar aytyapti har o'n minutda bir marta olish mumkin ekan o'toqlar biz yaqinda olib qo'ygandik shuning uchun o'rtoqlar hozir atmen beryapti o'rtoqlar videoda video oxirida o'rtoqlar yana bir marta bosib a, yana pul chiqarib olishga harakat qilib ko'ramiz hop keyingi bo'lim mana bu yerdagi bonus bo'limi bu bonus bo'limi orqali har yigirma to'rt soatda biz sayt tomonidan beriladigan bonusni olib tursak bo'ladi mana bu yerdagi p bonusni bosamiz maksimum o'rtoqlar yuz monetgacha berar ekan bonusini hop mana bu yerdagi ruletka bo'limiga o'tamiz ho'p mana bu yerdagi поличут bonusni olib qo'yamiz o'rtoqlar hozir qanday qilib ishlatilishini o'rgataman ho'p endi pastidagi ruletkani bosamiz qizil tugma pastidagi hop endi o'rtoqlar boyagi olgan bonusimizni mana shu bo'limda ishlatsanglar bo'ladi ho'p mana bu yerdagi открыть tugmasini ustiga bosamiz mana bu yerdagi o'rtoqlar mana shu paytda saytni yangilab yubormang agarda saytni yangilab yuborsangiz boyagi bonusingiz zo'r to'lab kuyib ketishi mumkin ozroq diqqat bilan qarab turamiz ho'p mana bu yerda ruletka aylanmoqda bizga hozir tekinga qush yoki tekinga pul mablag'i taqdim etadi sayt ho'p o'rtoqlar bizga sariq qushdan bitta dona tekinga berdi mana bu yerdagi kupпiть пти tgmas ustiga bosamiz ho'p sariq qushimizning narxi yigirma besh rubl turar ekan bizda o'rtoqlar o'ttiz oltitagina bor ekan bu qushdan ho'p mana shu tariqa saytda bonus olib tursangiz bo'ladi uchta bonusli joyi bor birinchi birinchisi ruletka ikkinchisi hd bonus har yigirma to'rt soatda olib turadi ruletkani o'rtoqlar har to'rt kunda olsa bo'ladi ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi просмотр сайтв bo'limi bu bo'lim orqali saytda oddiygina oltmish soniya o'ttiz soniyalik reklamalarni ko'rib sarmoyasiz ham pul ushlab borsangiz bo'ladi ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi пополене баланс bo'limi bu bo'lim orqali saytga depozit qilib eng qimmat qushlardan sotib olishingiz mumkin bo'ladi hop hozirda saytda aksiya ketyapti bir rubl kiritasizmi to'qson to'qqiz ming rubl kiritasizmi o'rtoqlar pulingizni besh yuz foizgacha ko'paytirib beradi va mana bu yerda eng qimmat qushlardan podarka sifatida sizga beriladi ho'p mana bu yerga summani yozasiz Aa, va mana bu yerdagi прити пополнение balans tugmasini bossalaringiz o'rtoqlar pirer hamyonga olib kirib ketadi agarda kimda pier hamyon yo'q bo'lsa man video opisaniyasida e uh, sil uh, silkasini ssilkasini qoldiraman bemalol o'shandan o'tib pie hamyon ochib olishingiz mumkin agarda saytga kimda kim, kim sarmoya qila qilolmaydigan bo'lsa o'rtoqlar video uh, kommentariyasida yozib qoldirsin uh, biz keyingi videolarimizda albatta saytga qanday qilib sarmoya qilishni o'rgatib o'taman Xo'p, keyingi bo'lim заказать и платить bo'limi bu bo'lim orqali aytganimdek saytdan pullarimizni chiqarib olsanglar bo'ladi ho'p o'rtoqlar sayt tushunarli bo'lsa endi yana bir marta skladga o'tamiz Xo'p, yana bir marta bosib ko'ramiz o'rtoqlar ho'p o'rtolar kelinglar mana shu 10 minut o'tgandan keyin yana videoni qaytadan davom ettiramiz Xo'p, o'rtoqlar mana bu yerdagi sabrat яи bo'limini bosdik va bizning pullarimiz mana bu yerdagi prodaja яи bo'limiga o'tib ketdi bu bo'lim orqali mana bu tuxumlarni haqiqiy pulga sotishingiz mumkin bo'ladi ellik foizini o'rtoqlar saytda oborot uchun yana ellik foizini ya'ni vivid pul chiqarish uchun beradi mana bu yerdagi продать ni bosamiz ho'p o'rtoqlar ko'rib turganingizdek yana hisobimizda bir yuz o'ttiz rublga yaqin pul yig'ilib qoldi mana bu yerdagi заказать и платитьni bosamiz va mana bu yerdagi hamyonimizni saran qilib o'rtoqlar mana bu yerga yana bir marta pul chiqarib olishga harakat qilamiz hop mana bu yerga kelib, yana 120 rublga yaqin pullarimizni chiqarib olamiz mana bu yerdagi платитьni bosamiz ho'p ko'rib turganingizdek yana uspeshno demoqda yana bizni pullarimiz hozir payr hamyonimizga yetib kelishi kerak bo'ladi hop piyremizga o'tamiz ho'p o'rtolar bir marta yangilab yuboramiz ko'rib turganingizdek hisobimizga yana 118 rubl kelib qo'shilmoqda историяga o'tamiz hop bu yerda ham bir marta yangilab yuboramiz xo'p o'rtoqlar bitta videoni o'zida biz o'rtoqlar ikki marta pullarimizni chiqarib olmoqdamiz mana bu yerdagi birinchisini ustiga bosamiz bu ham o'rtoqlar super bordu nuqta pro saytidan yetib kelmoqda ho'p o'rtoqlar sayt yuz foiz pul to'lamoqda bemalol bu saytga o'tib pul ushlab borishingiz mumkin ho'p o'rtoqlar sayt tushunarli bo'lsa man sayt сылкаsini opisania va kommentariyada qoldiraman bemalol o'tib bu saytda pul ishlab borishingiz mumkin bugungi videomiz mana shulardan iborat di video sizga yoqqan bo'lsa uydaga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang